Mana обзор qilib beraman hozirlik, qarab turinglar. Modellarni ko'ring. Milano. Ular ham вообще zo'r. Bismillah. Qoliplarını ko'rasiz. Modellarni qarang, tikilishlarini. Modellarda ham bir narsalar bor. Короче, конкретный tikiladi bular borib. Shunaqa qolip tikiladi borib. O'zinglar borib tan berasiz kiyganingiz. Hamma joyini olib quchoqlaydi-yu. Xuddi shunaqa narsada. Ranglari ham chempion. Narxlari ham lekin yomon, 300 dollarlik narsalar 150 dollar. Optim. Doni ham bor. Kelaverasizlar. Manzilimizni bilasizlar, Abu Sahiy Center 2-etaj B80. Salomat bo'lasizlar. Shunaqa narsalar kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar. Original mahsulot bo'ladi. Sifatlari umuman zo'r bo'ladi. Shimlarini ko'rasizlar bularni. Misr paxtalari bor, simchalari, futbolkalari bor. Короче, zo'r narsalar qilamiz. Kelaverasizlar, kutib qolamiz sizlarni, hurmatli mijozlar.